Kanı kaç kadar ya? Selamun aleyküm. Yo, ovoziyle Qashqadaryoning kichik bir tumanini ovozi eshitildi. Ana endi rosmanasiga Qashqadaryo, assalomu alaykum. Barchangizni yoshlik va shijoat festivali Uzbek Power'da qarshilayotganimizdan benihoya xursandmiz. Qadam va hamisha navqiron zaminga bugun eng yorqin yulduzlar tashrif buyurishgan va Qashqadaryo xalqi ularni munosib qarshilaydi degan umiddamiz. Zero mehnatsevar va har narsada ilg'or Qashqadaryo xalqi bayram qilish bobida ham eng ilg'orlardan bo'lishiga hech qanday shubhamiz yo'q. Biz bilan birga bayram qilishga tayyormisiz? Ishonchingiz komil bo'lsin. Bugungi shodiyona barchamizga eng unutilmas daqiqalarda, eng yorqin lahzalarda hadya eta oladi va undan avval barchamiz birgalikda o'zbek xalqi qanchalik birlasha olishini namoyish etishimiz kerak. Siz tayyormisiz? Va biz bilan birgalikda o'zbek power de jo'r bo'lasiz degan umiddamiz. Agar tayyor bo'lsangiz qani ketdik. Men sen biz hammamiz birga bugungi bayram davomida mana shu shiorga ko'p bora murojaat qilamiz. Zero O'zbekistonning eng ilg'or yoshlari bugun jahon arenalarini zabt etishmoqda. Ilm-u fanda, sportda va deyarli barcha jabhalarda, jumladan san'atda ham. Bugun san'atimizda o'z o'rnini topishga ulgurgan va so'nggi yillarda ijodiy barkamollikka erishayotgan bir qator iste'dodli ijodkorlar sizga o'z san'atlarini bor bo'yi basti bilan namoyish etishadi va barchamiz bilan birgalikda bugun eng faol yoshlar davramizda ishtirok etishayotgandan unumli foydalangan holda bir jihatga barchamizni ushbu davraga jam qilgan sababga alohida to'xtalmoqchimiz. Xabaringiz bor, roppa-rosa 5 kundan keyin O'zbekistonda muhim siyosiy jarayon, konstitutsiyaviy referendum o'tkaziladi va unda faol ishtirok etishga barchangizni taklif etmoqchimiz. Zero uning undagi ishtirok aynan mamlakat kelajagini belgilashda sizning qo'shgan kichik hissangizga aylanadi degan umidimiz bor. Va shu o'rinda bir savol tug'ildi. Qashqadaryolik yoshlar bu jarayon haqida, referendum haqida bilishadimi? Hozir ularni savolga tutishga urinib ko'ramiz. Agar yoshlar orasida referendum haqida ma'lumotga ega yoshlar bo'lsa, bemalol so'zlab berishlari mumkin. Xo'sh, konstitutsiyamizning yangi tahririda qanday o'zgartirishlar ko'zda tutilgan bilasizmi? Konstitutsiyamizda o'zgartirish kiritilayotganda menga aynan bir modda yoqdiki, o'quv uzunini yo'qotgan bolalarni asrab olayotgan oilalarga davlatimiz tomonidan har biriga rag'batlantirish berib olishi men shaxsan o'zimga juda yoqdi va men aynan mana shu modda uchun referendumda ovoz beraman va do'stlarim men ichorlayman. Albatta, konstitutsiyamizning yangi tahriri shubhasiz har bir farzand o'zbek xalqining bolasi ekanligini qonunan ifodalaydi deb to'g'ri ta'kidlab o'tdingiz va biz yana bir o'zgartirish haqida fikr yuritmoqchi bo'lgan qashqadaryolik mehmonimizga yuzlanamiz. Assalomu alaykum, qashqadaryoga xush kelibsiz. Men Buvoray tumanidan, ismim O'lmas. Konstitutsiyamizda belgilanganki, ota-ona farzandi voyaga yetguncha qadar ta'limga jalb qilish va unga parvarish va sog'ligiga e'tibor berishga qaratilgan, lekin yangilanayotgan konstitutsiyamizda shunaqa narsa kiritilyaptiki, o'sha farzand voyaga yetgandan keyin ota-onasiga e'tibor berishi va unga qarashi kiritilyapti. Shu joyi yo'qdi va men oilam bilan 30-aprelda bo'ladigan referendumda qatnashib, konstitutsiyamizga ovoz beraman va barcha yoshlarni shunga faol ishtirok etishlarini chorlab qolaman. Ishonchim komilki, siz kabi referendumda faol ishtirok etadigan yoshlar juda ko'pchilikni tashkil etadi. Referendumga boramizmi? Shubhasiz sizning ovozlaringiz bugungi bayram ham mana shunga munosib kayfiyatda eng ko'tarinki ruhda o'tishidan dalolat bermoqda va men mamnuniyat bilan sizga eng yaxshi kayfiyatni va'da qilayotgan bir ijodkorni, bari sahnaga chorlash arafasini turibman. Yaxshi kayfiyat ulashni yaxshi ko'radigan,
yaxshi biladigan ijodkor Jahongir Bozilxonov bo'jalar komandasi. Yaxshilikni ko'rishguncha sog' bo'linglar.